mana o'rta ta'lim sohasidagi kamchiliklardan birini namoyon etmoqchiman qarshimizda turgan mahalla bog'u maydon mahalla fuqarolar yig'ini e, mazkur yo'ldan o'quvchilar mahallaga biriktirilgan qirq to'qqizinchi o'rta ta'lim maktabi ya'ni mirzo ulug'bek tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli qirq to'qqizinchi o'rta ta'lim maktabiga o'tib qaytishyapti xullas man buni nima uchun sizlarga taqdim etmoqchiman hozir e, farzandim 3 sinfga o'tgan bo'lsa 2 yil 3 yil mobaynida men har kuni farzandimni mana shu yo'ldan maktabga olib o'taman qanchalik xavfliligini ko'rib turibsizlar yuqorida ko'p rivojlanishlar qilyapmiz katta ishlar qilyapmiz deb gapiryapsizlar boshqa qilyapsizlar saylov oldi tash'ibot ishlari ketyapti qani kim kelib mana shu ahvolni ko'ryapti mana shu ahvolga chora topyapti yo'l qurilishmi yo'l belgilaridan foydalanish agentligimi yoki tashkilotlarimi qanaqa deb nomlanadigan bo'lsa u o'zlariga ayon xullas chora ko'rizlar hurmatli mutasaddilar kabinetda o'tirib olib ishlash hammaga ham oson lekin joylarga chiqib holatlarni o'rganish kerak man buni nima uchun achitib gapirmoqchiman ikki yildan beri ota onalarni bormagan joyi qolmadi mahalla